Diqqat, shoshilinch xabar. 30-aprel kuni barcha ogoh bo'lsin. Poytaxtda soat 05:00 da boshlanadi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 50 ming so'm egasi bo'lasiz. Aziz vatandoshlar, Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Krasnodar yo'nalishi bo'yicha avtobus, sprinter va yengil mashina qatnovlari yo'lga qo'yildi. Lochinbek Madinaxon, ekrandagi raqamlarga bog'lanib kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Diqqat qiling, poytaxtda 30-aprel kuni bo'lib o'tadigan referendum munosabati bilan metroning barcha bekatlari soat 05:00 dan ish boshlaydi, deya xabar berdi Toshkent metropoliteni.